bo'lmagan. Ya'ni Ushqahramon postidan atigi 4 kilometr kirganimizda Guliston, ya'ni Sa'dulla ota masjidining orqasida kottejный городокning yonida bizda ixchamgina bir etajli bitta oila va ikkita oila ham bemalol yashaydigan xonadonimiz chiqqan. Bugun shuni sizlar bilan to'liq obzorni ko'rib chiqamiz. Kottejimizni qurilish qismini ko'ryapsizlar. Ikkita mashina bemalol o'tadigan va hamma joy asfalt, mana bu qo'shnilarni joyi ham traversin qilingan. 3 ta uchastkamiz, mana bunisi baraka bo'ldi. Insonlar duo qilib yashashyapti. Bu va bunisi 2 sotuvdan iborat bo'lgan. 5 ta xona, 2 ta sanuzil, bitta podvol qismi ham bor, kichikroq. Bittasini obzor qilib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana kirib oldik. Hovliga kirarkanmiz, ikkita mashina ixchamgina kiradigan joyimiz bor. Mana shu bitta oshxonani tegi podvol ekan. Qo'l yuvadigan rakvinalarimiz qo'yib ketilgan. Endi esa paparyatga ichini ko'rsatib chiqamiz. Ikki tomondan kiriladigan joyi bor. Kuxniyadan o'tishlar ham bo'ladi va asosiy zalimiz ham bor. Kattagina kuxniyamiz o'zini panoramli oynasi bilan hovliga qaragan, bemalol mebel qo'yganda ham mana bu yoqda o'tirib ovqatlanadigan joyimiz bor. Bu yoqdan esa bizni neoklassika kattagina 5 ga 5 bo'lgan zalimiz kutib turibdi. Bu yoqda asosiy qurilish qismimiz o'ng qo'limizda, yana bitta zal qismimiz. Razmerlarga bir e'tibor berasizlar, juda ham katta ishlangan ekan, 4 ga 5. Ayollar va erkaklar kelganda ikkita mehmonxonamiz tayyor. Endi esa bu yoqda общий sanuzilimiz bor. Kattagina razmerda ishlagan ekan. Bu yoqda bitta spalni xonamiz, bu ham oynasi ko'chaga qaragan. Bu yoqda detskiy xonamiz joylashgan. Aboylarga e'tibor berasizlar, однотонный aboydan ishlatilgan, ko'zni charchatmaydigan, lishniy narsalar yo'q. Bu ham kattagina spalimiz, pashoti 5-chisi bo'ldi. O'zini ichida sanuzili bilan. To'liq ma'lumotni yana opisaniyada qoldiraman. 1, 2, 3, 4, 5 ta xona, 2 ta sanuzil va ko'cha qismimiz ham mashina qo'ysa bo'ladi. Yana opisaniyada to'liq ma'lumotni qoldiraman. Narxi 130 ming AQSh.